Mahmud Qoshg'ari. Mahmud Qoshg'ari 11-asrning O'rta Osiyolik filolog olimi. 1072-1074 yillar arab tilida turk tili lahjalarini tuzgan. Mahmud Qoshg'arining arab filologiyasi ilmiy uslublarini qo'llab yozgan asari tilshunoslar, folklorchilar va adabiyotshunoslar uchun qadr-qimmatga egadir. Bu erta davr turk shevashunosligining yagona yodgorligidir. Mahmud ibn al-Husayn ibn Muhammad al-Qoshg'ari Qoraxoniylar sulolasi hukmronligi davrida tug'ilgan va Qoraxoniy ayonlarining oliy tabaqasidan kelib chiqqan. Uning otasi Bolasog'on shahrini boshqargan. Oliy tabaqadan kelib chiqishi olimga o'z davrining yirik siyosiy va madaniy markazi bo'lmish Qashqarda ajoyib ta'lim olish imkonini berdi. Bir qator turkiy tillar bilan birga Mahmud Qoshg'ari arab va fors tillarini ham bilgan. Ehtimol ta'limni Buxoro, Nishopur, Samarqand, Marv, Bog'dodda davom ettirgan. U yerlarda olim uzoq vaqt yashagan, kitobi uchun zaruriy ma'lumotlarni to'plagan. U vaqtlar Saljuqlarga tegishli Bog'dodda bo'lgan vaqti Qoshg'arida kitobning g'oyasi paydo bo'ladi. Unga ko'ra, turkiy xalqlar hayotining ko'p qirralari, fikrlashi, odatlari, jo'g'rofiy joylanishi va eng avvalo tili ta'riflanishi joiz bo'lgan. Mahmud al-Qoshg'arining mashhur kitobi Devonu lug'ati at-Turk Turkiy ensiklopediyasi ko'rinishdadir. Unda umumiy tarixiy, madaniy, etnografik va tilshunoslik ma'lumotlari to'plangan va jamlangan. Al-Qoshg'arining Devoni turkiy madaniyat yodgorligi bo'lib, o'zida axloqiy qadriyatlar va tarbiya tartiblarini avvalgi ajdodlardan barcha merosni o'zlashtirgan 11-asrdagi turkiy xalqlarning o'ziga xos dunyoqarashini jamlagan. Kitobda qadimiy Zoroastr shamoniylik dunyoqarashlari bilan birga yangi mafkura, islom va sofiylik kabi tarmoqlari tasvirlangan. Mahmud al-Qoshg'ari mehnatining yagona nusxasi 1915 yil olim va kutubxonachi Ali Emir tomonidan Istanbul bozorida ko'chirma nusxa ko'rinishda topilgan. Hozirgi vaqtda Istanbul Milliy kutubxonasida saqlanadi. Qo'lyozmani Muhammad ibn Abu Bakr ibn Abu al-Fath as-Saviy ko'chirgan. Devonu lug'at at-Turkning birinchi noshiri turk olimi Rifat Bilge bo'lib, u kitobni birinchi bo'lib turk tiliga tarjima qilgan. Mahmud Qoshg'arining Devoni lug'ati turk asari o'zbek tiliga professor Solih Mutallibi tomonidan tarjima qilingan va 1960-1963 yillar Toshkentda nashr etilgan. Mahmud Qoshg'arining Devonu lug'ati turk asari noyob hisoblanib, odatiy lug'atga xos so'zlar bilan bir qatorda ko'plab badiiy asarlar ham uchrab, folklorlikka oid qismlari asosiy timsolda gavdalanadi. Muallifning o'zi shunday yozadi: "Mazkur kitobni men alifbo tartibida joyladim. Maqol, saj, matal, she'r, rajaz va nasr parchalari bilan bezadim." Turkiy shajaralar lug'atida turkiy tilda so'zlashuvchilar folklorining asosiy janrlari keltirilgan marosimiy va lirik qo'shiqlar, qahramonlik dostoni, tarixiy rivoyat va afsonalar. Shu bilan birga unda anatomiya, tibbiyot, veterinariya, astronomiya, jo'g'rofiya, etnografiya va boshqalar haqida ma'lumotlar mavjud. Turkiy shajaralar lug'ati ikki qismdan iborat. Birinchi qismida
Mahmud Qoshg'ari kitobning maqsadini ochib bergan. Turkiy tilga so'zlashuvchi qabila va urug'lar haqida ma'lumotlar keltirilgan. Asarning ikkinchi qismida turkiy til shajarasining lug'ati taqdim etilgan. Hikmatli iboralar og'zaki xalq ijodining namunalari keltirilgan. Quyida kitobdan keltirilgan parchalar orqali Qoshg'arining nuqtai nazari haqida tasavvur hosil qilish mumkin. Kunlar vaqtni shoshirar, inson kuchini toliqtirar, dunyoni erlardan ayirar. Uning odati shuda, barchaning qismati shu yerda. Agar dunyo mo'ljalga olib o'qni otsa, tog' cho'qqilari ajralib ketadi. O'g'lim, senga yaxshilikka eltuvchi pand nasihat merosimni qoldiraman. Yaxshi inson uchratsang, unga ergash. Tun u kun daydi kabi o'tib ketadi. Uning yo'lida kesishib qolsang, kuchdan ayirar. Insonning mol dunyosi uning dushmanidir. Boylik to'plab suv oqimini to'xtatishni o'yla. Go'yo xarsanglar pastga dumalab tushayotgani kabi barcha erlar buyumlarini deb adashadi. Boylikni ko'rib, ular go'yo burgut o'ljaga yopishgani kabi otiladilar. Ular mulkini yashirib, uni ishlatmay, hasilsiklaridan yig'ilishar, oltinlarni to'plashar. Mulklari sabab xudoni yodga olishmas. O'g'illarini, qarindoshlarini ular bo'g'arlar. Yaxshilik qilishga shoshil. Maqsadinga erishgach g'ururlanma. Mahmud Qoshg'arining Devoni lug'ati turk asari fonetik va morfologik hodisalar va dialektik shakllarning xususiyati haqida tasavvur beruvchi erta davr turkiy dialektikasining yagona yodgorligidir. Lug'at shuningdek turkiy tilda so'zlashuvchi O'rta Osiyo, Sharqiy Turkiston, Pavlojiya, Orol bo'yi kabi qabila va xalqlarning og'zaki she'riy ijodi haqidagi matlarni ham o'z ichiga olgan. Mahmud Qoshg'arining arab filologiyasining ilmiy uslublaridan foydalangan holda yozilgan mehnati bugun ham tilshunoslar, folklorchilar va adabiyotshunoslar orasida shubhasiz qadr qimmatlidir.